Har bir imkonsizlikdan, har bir yo'qlikdan borliqni izlang degan bo'lardi. Men Sapayeva Muattar. Kelajakda o'zimni iqtisodiyot fakultetida o'qib, va ofis dasturlari kerak bo'ladi degan uchun aynan shu ofis dasturlarini o'qishni maqsad qildim. Jamoadoshlarim bilan munosabatim yaxshi, o'qituvchimiz juda ham yaxshi. Yaxshi o'rgatadilar. Atmosfera ham juda ham yaxshi. Hamma narsamiz amaliy bo'ladi, faqat nazariya emas. Hobbim asosan chet tillarini o'rganishga qiziqaman. Va koreys tili bilim darajam bor. Hozirgi kunda ingliz tilini o'rganib turibman. Bo'sh vaqtlarimda shu tillar bo'yicha mashg'ulot ataman, bu yerda datada o'rgangan narsalarimni takrorlab ko'raman. Kelajakdagi maqsadim xalqaro toifadagi iqtisodchi bo'lish. Hayotda asosan xatolarimdan dars olaman va xatolarimni o'zimga kerak deb hisoblayman, chunki xato etmaslikning yagona yo'li bu harakat etmaslik. Inson har bir xatosidan imkoniyatni ko'rib bilsa, o'sib biladi deb o'ylayman. Shiorim chonchon hi kadoradu kitkaji kara. Asta sekin borsangiz ham oxirgacha boring.